Stabil oylikdan to investorgacha. Assalomu alaykum hammaga. Meni ismim Odilov Tohir Malik. 7 yildan beri kripto tradingda o'z faoliyatimni olib boraman. Trading shunaqangi narsaki, bu yerda har bitta narsani hisob-kitob qilmasangiz juda ham katta zararga tushib ketishingiz mumkin. Va mana shu 7 yilda men kripto tradingni yurgan bo'lsam, men o'zim hayotim uchun, ya'ni faqat trading emas, o'zim hayotim uchun ham juda ham ko'p foydali ma'lumotlarni oldim va ularni o'z bitta praktikamda qo'llab kelaman. O'zi aslida men sizlarga bugun o'rgatmoqchi bo'lgan narsalarim maktabda o'rgatilishi kerak deb o'ylayman. Lekin mana shu maktab ta'limida bunaqangi narsalar yo'qligi uchun men ham o'zim karyeramda, ya'ni bitta o'z faoliyatimni boshlaganda juda ham bitta ko'plab zararga tushganman. Sababi bitta men kripto tradingga kirishni boshlaganimda menga ro'zg'or bo'ynimga tushib qolgan. Ya'ni bitta oilani bitta qaramog'i va unga pul ajratish meni zimmamda bo'lgan. Va juda ham ko'p hollarda men minusda chiqardim. Ya'ni pul topishim yaxshi bo'lardi, lekin baribir ham zararda chiqardim. Va men kripto tradingni yaxshiroq o'rganishni boshlagandan keyin men byudjetni qanday taqsimlash kerak, nimalarga ahamiyat berish kerak, to stabil oylikdan investorgacha bo'lgan bitta yo'lni o'zim uchun chizib chiqaman. Va bugun men sizlar bilan mana shu narsalarni bo'lishmoqchiman. Ekranga ahamiyat beramiz. Bugun sizlar bilan moliyaviy savodxonlik bo'yicha mavzuyimiz stabil oylikdan investorgacha. Oylik daromadni tartibga solish, qarzdan chiqish va birinchi sarmoyani boshlash yo'llari haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, bugun bizning rejamizda stabil oylik nima? Ikkinchisi xarajatlar va qarzga kirib qolish sabablari, ko'rinmaydigan xarajatlar, topgan pulingizga qanchasiga, kimga yetish kerakligi haqida gaplashamiz. Katta xaridlarni qachon qilish kerak va sarmoya uchun pulni nima qilish kerak? Shu haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi navbatda biz aniqlab olishimiz kerak. Stabil oylik bu nima? Doimiy ish joyidan keladigan oylik maosh. Agar siz bironta bir korxona yoki bironta joyda ishlaydigan bo'lsangiz, sizda stabil oylik bo'lishi aniq. Ya'ni sizda nima? Har oy ish qilganingiz uchun sizga oyda oxirida sizga oylik ajratishadi. Biznesdan keladigan barqaror foyda. Ya'ni siz qanaqadir o'zingiz bizneslaringiz bor, do'koningiz bor yoki biron nimani arendaga berasiz va shunga o'xshagan narsalar. Ya'ni undan ham keladigan stabil bitta foyda bo'ladi. Ya'ni aytishingiz mumkin, qanday qilib biznesda stabillik bo'lishi mumkin? Biznesda har doim har xil. Ham shunaqangi holatlar bo'ladi albatta. Biznes har doim stabillik ketmaydi, lekin eng minimal bitta qancha pul topishingizni baribir bilasiz. Mana shu narsani biz aniqlab olishimiz kerak. Ko'chmas mulkdan keladigan ijara haqqi. Bu ko'proq ayollarga xos bo'lgan biznes hisoblanadi, chunki bunda juda ham qiyin, rejasi bu ham juda ham qiyin emas. Ijara joy olasiz, uni remont qilib, shunga o'xshagan narsalar qilib turib, kimgadir ijaraga berasiz va har oy bundan sizga pul kelib turadi. Ya'ni stabil oylikni biz qanaqangi kelishini aniqlab oldik. Bu sizning moliyaviy poydevoringiz. Stabil oylik barqaror hayot va rejalaringizda boshlang'ich nuqtasi hisoblanadi. Ya'ni sizda agar doimiy pul kelib turadigan joyi bo'lmasa, siz hech qanaqangi bitta byudjetingizni rejalashtira olmaysiz, chunki sizga doim bitta bir nima yetishmovchilik bo'ladi, ya'ni doim qorningiz och bo'ladi. Sizga oyga qancha pul kelishini birinchi navbatda biz yozib olishimiz kerak. Qancha pul keladi? Biznesingizdan, doimiy ishlash joyingizdan yoki o'sha ijara haqlaringizdan qancha pul keladi? Birinchi navbatda siz yozib oling. Mana daftarda oling va yozib oling. Menga misol uchun 3 million 400 ming, menga misol uchun 1 million so'm keladi yoki menga 8 ming so'm pul keladi. Summani ahamiyati yo'q. Shunchaki siz birinchi navbatda doimiy keladigan bitta pullarni siz yozib qo'ying. Xarajatlar chiqim kirimdan ko'pmi? Shunaqa holatlarga uchraymiz. Biznesda bu narsani kassiy razriv deyiladi, ya'ni xaznani bitta yorilib ketishi. Ya'ni bitta kirim bor, lekin chiqim undan-da ko'proq bitta. Bu fojiaviy holat hisoblanadi. Chunki mana shu sizni bitta haqiqatan minusga olib kirib ketadi va qarz olishga sabab bo'ladi. Ya'ni biz aniqlab olishimiz kerak birinchi navbatda. O'zi qancha har oylik bizni xarajatimiz bor. Agar chiqimingiz kirimdan ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu jiddiy signal degani. Ya'ni siz mana shu yerda jiddiy qarashingiz kerak. Chunki agar misol uchun siz bitta kirimingiz misol uchun doimiy foyda oladigan joyingiz 1 million so'm, lekin siz 2 million so'm oyga asot qilib turgan bo'lsangiz, biling siz aniq siz qarzdasiz. Chunki bo'lishi mumkin emas. Pul kelib turgani 1 million, lekin xarajatingiz 2 million. Demak, siz aniq kimdir qarz olyapsiz yoki-da siz noto'g'ri hisob-kitob qilyapsiz. Shuning uchun birinchi navbatda oylik daromadni, ya'ni qancha doimiy foyda kelishidan
yozganimizdan keyin biz ikkinchi yozadigan narsamiz bu o'zi qancha xarajatlarimiz bor bir oy davomida. Ya'ni bu nima bo'lishi mumkin? Uy, joy. Misol uchun agar siz ijarada turadigan bo'lsangiz, albatta birinchi navbatda ijara haqqingizni bitta yozib qo'yishingiz kerak. Misol uchun $200 siz ijara haqqi bitta to'laysiz. Transportga qancha sarflaysiz? Agar siz o'zingiz avtomobilingiz bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha transport puliga kirib ketadi. Ya'ni yoqilg'i puli, uni texas motori, shunga o'xshagan narsa, shtraflar shunga o'xshagan. Ya'ni siz bitta harakatlanishingizda sizga yordam beradigan narsalarni barchasini siz yozib qo'yishingiz. Bu taksi puli bo'lishi ham mumkin. Avtobus haqqi, benzin haqqi, farqi yo'q. Transport pulini siz yozib qo'yishingiz kerak. Uchinchi navbatda nimani yozishingiz kerak? Ta'lim, ya'ni farzandlaringizga yoki ularning ta'limiga siz qancha pul sarflayapsiz? Bu bog'cha bo'lishi mumkin, maktab bo'lishi mumkin yoki ularni universiteti bo'lishi mumkin. Bularning ichiga o'shalarning yeb ichishisi, boshqa narsa, hamma narsa kirib ketadi. Ya'ni bu ta'limga yordam beradigan barcha narsa. Har oylik to'lovi, misol uchun agar bog'cha bo'ladigan bo'lsa, uni misol uchun ovqati, shunga o'xshagan narsalar hammasini yozib qo'yishingiz kerak. Dam olish. Juda ko'pchilik afsuski O'zbekistonda men o'zimda ham shunaqa holatlar bo'lgan. Men mana yoshman, faqat ishlashim kerak. Turib ishlayverdim. Natijada bilasizmi qancha ishladim. Motivatsiya to'g'ri uyg'onaveradi. Lekin siz ishlayman, yoshman, hozir tog' dursam ham talqon qiladigan yoshdaman deb turib ko'p ishlaydigan bo'lsangiz, siz shunchaki yonib ketasiz. Meni o'zimda xuddi shunaqa narsa bo'lgan. Motivatsiya olib turib men ishlardim, boshqa narsa qilardim. Natijada men bir oyga qolmasdan turib, shunchaki men nima uchun ishlayapman degan savollarni o'zimga berishni boshladim. Va buning natijasida meni ish samaradorligim pasayib ketardi va juda ham bitta negativ hammaga fikrlaydigan bo'lib qolardim yoki umuman bitta hayotga bo'lgan qiziqishlarim hammasi yo'qolib ketadi. Shuning uchun dam olishga ham ozgina bo'lsa ham siz bitta pul ajratib qo'yishingiz kerak. Dam olish deganda bu nima? Do'stlar bilan yig'ilib turib, dachaga chiqib kayf sabo qilish emas. Yo'q. Oila davrasida, misol uchun chiqib turib, bironta ularda restoranga olib borishingiz, bironta kafeda yoki ularni bironta bir joyga olib chiqib aylansiz, hattoki oddiy bitta bog'ga, kechqurun ishdan keyin bog'ga oilangizni olib turib, olib chiqib bog'da piyoda yurib turib, bittadan marojna olib berishingiz ham bu damga kiradi. Dam faqatgina kayfsafo do'stlar bilan o'tirib olib kayf qilish emas. Dam chet elga chiqish emas bu. Dam shunchaki oila davrasida, ya'ni tinch bo'ladigan holatingizda, hech nimani o'ylamaydigan holatingizda, uyda a'zolari bilan birgalikda biron joyga borib turib, shunchaki vaqt o'tkazish. Ya'ni o'sha marojna pullari ham dam olishga kiradi. Buni ham siz bitta yozib qo'yishingiz kerak. Kommunal to'lovlar. Kommunal to'lovlar ijara haqqidan bitta ko'proq ustun turadi. Nimaga deydigan bo'lsangiz, odam misol uchun svetsiz ham yashayveradi, gazsiz ham yashayveradi, suvsiz ham yashashi mumkin. Lekin yashash joyisiz odam yashay olmaydi. Tushunyapsizmi? Kommunal to'lovlarni ham siz albatta yozib qo'yishingiz kerak. Biror mobilingizda siz qancha elektr energiya ishlatasiz? Hozir misol uchun O'zbekistonda yangi tariflar paydo bo'lgan, ya'ni qancha bitta elektr energiya sarflaganingizdan keyin keyingi ya'ni talab qilinishi yoki elektr energiya ishlatishingiz 2 barobar yoki 3 barobar qimmatlashib ketishi mumkin. Shuning uchun siz kommunal to'lovlarni ham hammasini yozib qo'yishingiz kerak. Chunki bu hayotingizga to'g'ri zarur narsalar bo'lmasligi mumkin, lekin hayotingizni yaxshilaydigan va siz albatta oilangiz kayfiyatiga ta'sir qiladigan narsalar hisoblanadi. Ya'ni kommunal to'lovlarni yozib qo'yishingiz kerak. Aloqa va internet. Hozirgi hayotimizda aloqa va internet juda muhim hisoblanadi. Chunki misol uchun men aloqa va internetni birinchi navbatga qo'ygan bo'lardim. Chunki men kripto treyderman, men birjada ishlab boraman. Shuning uchun menga doim aloqa kerak, men uchun doim internet kerak. Va bu albatta sizning farzandlaringizga yoki oila a'zolaringizga bitta ta'limiga yoki yashash ta'siriga munosib ta'sir qiladi. Shuning uchun siz bitta aloqa va internetga qancha pul sarflashingizni, bu oylik abonent to'lov, misol uchun siz bironta bir kompaniyada misol uchun Beeline, Ucell yoki farqi yo'q, bu bitta aloqa uchun ishlatilgan kompaniyada ishlatasiz va uni oylik to'lovlari bor yoki Wi-Fi to'lovi bor. Ular hammasini siz qog'ozga nima qilishingiz kerak? Yozib borishingiz kerak. Sog'liqni saqlash. Misol uchun bu narsa kichkina farzandlari bor odamga juda ham kerak bo'ladi. Chunki muhim narsa sog'liqni saqlashga qancha pul sarflaysiz. Ya'ni bu qo'shimcha vitaminlar bo'lishi mumkin, yoki dori vositalari, yoki har oy shifokor ko'rigi bo'lishi mumkin. Bu juda ham muhim hisoblanadi. Chunki siz bunga pul ajratmaydigan bo'lsangiz, bu yig'ilib turib bitta katta kasallikka aylanadi. Natijada yanada ko'proq pulingiz yoki vaqtingiz va xudo ko'rsatmasin, o'sha yaqiningiz bitta hayoti turishi mumkin. Shuning uchun bu narsaga juda ham katta ahamiyat berish kerak. Oziq-ovqatga bir oy mobaynida siz qancha pul sarflaysiz? Mayli, sizga misol uchun davlat tomonidan qanaqadir yordam beriladi.
yokida siz bitta korzinkadan bitta покупка qilarsiz, har bitta chekini bitta siz saqlab qo'yasiz yoki kartangizda bitta pul yechiladi yokida sizga chek beriladi, hammasini yozib chiqing. Hattoki bozordan bitta savdo qiladigan bo'lsangiz ham, dars oladigan bo'lsangiz ham hammasini yozib chiqing, chunki oziq-ovqat ham hayotimizda почти bir rasxodlarimizni 70% yoki 60% ni tashkil qiladi. Kiyim-kechak odamda bilasiz, birinchi navbatda tashqi ko'rinish bilan doim baho beriladi. Shuning uchun kiyim-kechakka ham siz pul ajratishingiz kerak. Bo'lmasam agar bitta kiyimda misol uchun yillar davomida yuradigan bo'lsangiz, albatta bu atrofdagi odamlarda sizga nisbatan bitta fikri o'zgarishiga ta'sir qiladi. Chunki birinchi navbatda kiyim ko'rinadi odamga. Shuning uchun kiyim-kechakka ham pul ajratib, unga ham vaqt qo'yishingiz kerak, yozib qo'yishingiz kerak, qancha pul ketishini. Mayli bu kichkinaroq summa bo'lsin. Mayli har oy kiyinmang. Misol uchun yig'ilib turib, misol uchun deylik har oy misol 200-300 mingdan yig'ib turib, bir necha oydan keyin 3 oy mavsum o'tgandan keyin yana bitta kiyim qilishingiz mumkin. Bu har oy kiyinish kerak emas, lekin pul yig'ilishi kerak bo'ladigan narsalar. Qarz va to'lovlar. Doimiy biz kimdandir qarz bo'lamiz. Tushunyapsizmi? Ya'ni sizda qanaqadir qarzlar bo'lishi mumkin. Bu bankdan qarz bo'lishi mumkin, mashinangizga qarz bo'lishi mumkin. Yokida ko'chada kimdir bilan oldi berdi qilgansiz, shularda qarz bo'lishi mumkin. Hammasini yozing, hammasini. Bu yerda oylik emas, butunlay misol uchun kimdir 200 ming, 300 ming dollar qarzmisiz, hammasini yozib qo'ying hammasini. Xo'p, biz bilib oldik. Ya'ni bizga doim bizni ko'zimizga ko'rinadigan xarajatlar borligini. Bu uy, transport, ta'lim, dam olish, kommunal, aloqa, sog'liqni saqlash, oziq-ovqat, kiyim-kechak va qarz to'lovlar. Ya'ni bu bizni ko'zimizga ko'rinadigan, biz o'zimiz biladigan va kimdir bitta taqillatib bizdan so'rab keladigan bu qarzlar, ya'ni xarajatlar hisoblanadi. Lekin mana shu joyda ahamiyat berishingiz kerak. Biz ko'rinadigan qarzlar yoki xarajatlar haqida gaplashdik, lekin bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan xarajatlar bor. Bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan xarajatlar bu eng katta bizni zararga olib kirib ketadigan narsalar. Ishoning, ko'zga ko'rinmaydigan xarajatlar ba'zida aynan mana shu sizni byudjetingizga, misol uchun 1 million bitta kiringiz bor, lekin 2 million chiqim bo'lgan bo'lsa, o'sha 1 millionni hattoki tashkil qiladigan xarajatlar hisoblanadi. Ya'ni bu nima bo'lishi mumkin? Bular kichik lekin sezilmaydigan, doim takrorlanuvchi xarajatlar bo'ladi. Odatda nima bo'lishi mumkin degan bo'lsa, misol uchun siz tamaki iste'mol qilasiz. Tushunyapsizmi? Har kuni misol uchun 1 pachka sigaret olasiz yoki 2 pachka sigaret olasiz. Sizni ko'zingizga ko'rinmaydi, chunki sizni bu xumoringizga ketyapti. Tushunyapsizmi? Lekin bu ham sizni byudjetingizga ta'sir qilyapti. Har kun ichadigan bitta kofe yoki fast food, taksi yo'li, ko'pchilik bitta avtobusda xarajatini ham ko'pchilik yozmaydi. Bu ham ko'rinmaydigan xarajatlarga kiradi. Ishlamayotgan obunalaringiz, ya'ni siz qaysidir saytlarda, misol uchun Netflix, Spotify, Yandex.Music yoki bitta Allplay shunga o'xshagan bitta saytlarda siz obunasini sotib olgansiz, ya'ni kino ko'rish maqsadida yoki bironta bir sport matchini ko'rish maqsadida yoki musiqa eshitish bo'yicha bitta obuna sotib olgansiz. Lekin siz bulardan foydalanmayapsiz. Ya'ni bu ham ko'rinmaydigan xarajatlar hisoblanadi. Bank komissiyalari va xizmat ko'rsatish to'lovlari, ya'ni SMS xabarnomalar. Agar misol uchun sizga ma'lum bir bankdan, misol uchun deylik, siz bir nechta bankda kartalardan foydalanasiz, misol uchun IP yo'lidan, misol Hamkor bankdan yoki Aloqa bankdan foydalanasizda, lekin hozir siz faqatgina IP yo'li bank kartalarini ishlatasiz. Bu degani siz Aloqa bank va Hamkor bankda kerak bo'lsa sizdan doimiy yechadigan komissiyalarni borib turib siz bekor qilishingiz kerak, SMS xabarnomalar hammasini bekor qilishingiz kerak. Chunki sizga ular jo'natayotgan reklamasini ham hattoki sizni bitta hisobingizdan yechib olishadi. Ko'rinmaydigan, lekin bu ham jiddiy bitta yig'ilib normal summa bo'lib qolishi mumkin. Naqd pulni kuzatmasdan sarflash. Odatda ko'rinmaydigan xarajatlar ko'proq naqd puldan sarflanayotgan pullar bo'ladi. Chunki kartamizdan pul yechayotganimizda, kimdir o'tkazib turganimizda biz ilova orqali bemalol ko'rsak bo'ladi. Kimga qancha pul o'tkazdi, hamma xarajatlarni o'zi любой bitta ilova o'zi ko'rsatib beradi. Sen bu oy shuncha xarajat qilding, o'tgan oyda shuncha xarajat qilding. Ko'p hollarda naqd pul bilan ishlaydigan odamlar ko'rinmas xarajatlarga uchraydi. Chunki bularni hammasini yozib qo'yadigan imkoniyat yoki misol uchun sharoit bo'lmay qolishi mumkin. Shuning uchun hammamizda hozir misol uchun telefon bor. Shuning uchun har bitta xarajatingizni, misol uchun zametka bor, Telegram bor. Xohlasangiz Telegram uchun alohida kanal ochib qo'ying aynan shu xarajatlaringizga.
Oddiy zvachka sotib oldingizmi? Zvachka men misol uchun 5000 ga zvachka sotib oldim. Sigaret sotib oldingizmi? Men misol uchun shtuchniy bo'lsa ham, hattoki donali sigaret bo'lsa ham, men misol uchun 6000 so'mga misol 3 ta sigaret sotib oldim. Gurgut sotib oldim. Hojatxonaga, mana yo'lda ketib turganingizda hojatxonaga to'lov qildim. Hammasini yozib boring. Hammasini yozib boring. Chunki mana shu sizni bitta byudjetingizni saqlab qolishga bitta oxirida yordam beradi. Video davomida men sizga bitta chek-list beraman. Ya'ni men o'zimning byudjetimni qanday taqsimlayman. Va siz ham shu narsani mendan ko'rib turib, bemalol o'zingizda bitta takrorlab qaytarsangiz bo'ladi. Onlayn do'konlardagi impulsiv xaridlar bu ko'proq ayollarga bitta to'g'ri keladi. Mana misol uchun Uzum Market, Yandex Market yoki qanaqadir bitta marketlar, AliExpress farqi yo'q. Siz o'tiribsizda, sizda bitta paydo bo'ladi, qanaqadir zo'r narsa paydo bo'ladi, skidkaga ekan boshqa narsa, voy tezroq olib qolishim kerak, voy hozir shu narsa yo'q qoldi deb turib, tap ikkita knopkani bossasiz bo'ldi, sizdan pul yechiladi. Tushunayapsizmi? Natijada u narsa bir necha kundan keyin, bir necha haftalardan keladi, sizga bu narsa o'sha kerak bo'lmaydi. Men nimaga bu narsani sotib oldim? Nimaga oldim degan fikrlar paydo bo'ladi. Nimaga? Chunki siz bu yerda impulsiv xarid qilgansiz. Mayli, bu narsa uchun impulsiv xaridlar uchun alohida summa ajratishingiz mumkin, lekin har doim ham impulsiv bitta xaridlarni qilishingiz kerak emas. Ya'ni bu sizni keyinchalik afsuslanishingizga olib keladi. Nimaga biz bularni mana shu ko'rinmas xarajatlarni nimaga biz yozib borishimiz kerak? Chunki oyiga kichik ko'rinsada bu xarajatlar yiliga katta summaga aylanadi. Mana hattoki men o'zimda do'stimda bitta sanaganmiz, har kuni bitta necha pachka sigaret chekishini bitta hisob kitob qilganmiz, bir yilda ishonasizmi, bitta mashinani bitta puli chiqqan va o'zi ham hayron qolgan. Haqiqatan sigaret tashlaganimda, sigaret chekish tashlaganim to'g'ri, men bitta mashinani bo'lar ekanman deb o'ziga o'zi hayron qolgan. Ko'ryapsizmi? Bir yilda ko'rinmaydigan xarajat, lekin bitta mashinani pulini chekib qo'yibdi. Prosta havoga uchirib yuborgan xolos. Xulosa, har bir kichik xarajatni ham qayd qilib boring. Nazorat qilmaslik emas, aynan nazorat qilish tanlovi to'g'ridir. Ishoning, mana ko'pchilik, mana O'zbekistonda bir 80 yoki bir 70% aholi oylikka yashab boradi. Ha, yoki umuman dunyodagi bir 70% odam oylikka yashab boradi. Juda ko'pchilik aynan mana shu oylikni yetkazish maqsadida mana shu har bitta kichik xarajatni ham yozib. Bu narsa uyat emas. Ishoning, moliyaviy savodxonlikda mana shu har bitta xarajatni yozib borish, u mayda kashlik yoki mayda inson yoki har bitta narsa hisob kitob qilaverasan. Ko'p hollarda bu narsani ustidan qizlar kuladi. Bu narsa noto'g'ri. Chunki siz bitta pulni topyapsizmi, har bitta xarajatingiz yozib borish sizning haqqingiz bor. Tushunyapsizmi? Bu narsani ochiq oyna qilishingiz kerak emas. Bitta zvachka olib beringizda, do'stingiz yurtdan zvachka senga olib berdim, qachon berasan? Yo'q, bu narsa shart emas. Shunchaki jimgina yozib qo'ying. Ommaga aytishingiz shart emas xarajatlaringizni yozishingiz. Aqli yo'q inson mana shu holatda siz ustingizdan kulishi mumkin, lekin aqlli inson hech qachon ustingizdan kulmaydi va u to'g'ri qilyapsan deydi. Ya'ni bularning har bittasini biz yozib borishimiz kerak. Chunki aynan aytyapman, mana shunaqa kichik xarajatlar orqasidan katta yiliga katta summalar kelib chiqadi. Va aynan mana shu mayda summalar, mayda ko'rinmagan summalar sizni bitta qarzga olib kirib ketishi mumkin. Nimaga o'zi biz qarzga kirib qolamiz? Hammani bu savol qiynaydi. Nimaga men qarzga kirib qoldim? Misol uchun, meni tanishim bor, 1 million oylik oladi, lekin shu 1 millionga kerak o'zi kiyinishga ham ulguradi, ovqatlanishga ham ulguradi, qayerdir sayohatga chiqishga ham ulguradi va unga pul yetadi. Hech kimdan qarz emas, hech kim uning ishini taqalatib kelmaydi. Lekin men oyiga 100 million so'm pul topaman, farzandlarimiz ham, yoshi ham bir xil o'sha do'stim bilan, soni ham bir xil, lekin men qarzga chiqaman va kerak bo'lsa ishimga taqalatib kelishadi. Mibdan qarz bor ekan, svetingizni o'chirib qo'yamiz, boshqa narsa. Ya'ni bu nima sababdan bo'ladi degan bo'lsangiz, buni 4 ta sabab bor. Birinchisi bu chiqim kirimdan ko'proq. Ya'ni siz bitta sarflaydigan pulingiz topayotgan pulingizdan bitta ko'p bo'ladi. Ikkinchisi, ko'rinmaydigan xarajatlar juda ham ko'p. Ko'rinmaydigan xarajatlar. Bu ko'rinmaydigan xarajatlar ko'p hollarda ayollar desam bitta xato bo'ladi. Ko'proq kichik bolalar bitta ko'rinmaydigan xarajatlar qilib qo'yishadi. Ya'ni bu maktabga pul bering, unga bering, bunga bering, bunga bering. Iloji boricha farzandlaringiz maktabga boryaptimi? Siz ularga iloji boricha albatta bir haftalik pulni oldindan bering. Bir haftalik pulni va o'shanda u byudjetni o'zi bitta taqsimlashni boshlaydi. To'g'ri, birinchi haftasi xato qilishi mumkin, ikkinchi haftasi xato qilishi mumkin, lekin uchinchi haftada
Siz unga 2 marta atkazib berganingizdan keyin men senga 1 haftalik pulni berib bo'ldim. Bo'ldi, qolgan bu seni o'zingning vazifang, o'zingning ishing bitta. Och qolasan, boshqa narsa qilasanmi? Mana maktabda ovqatlanarmiding? Bo'ldi. Endi bo'lmasam pulingni ishlatib qo'ygan bo'lsang, mana endi uydan ovqat olib ketgan. Deb 1-2 marta o'zi mana shu narsadan patigandan keyin nima qilishni boshlaydi? O'zi bitta byudjetini taqsimlashni boshlaydi. Chunki uni boshida, haftani boshida unda nima turibdi? Katta summa turibdi. Kerak bo'lsa o'sha summadan ekonom qilib, o'ziga bir narsalar yig'ishni boshlaydi. Xo'p, uchinchisi, katta qarzga kirib ketishingiz sababi foizli qarzlar juda ham ko'p. Ya'ni foizli qarzlarga nima kiradi? Bankdan kredit olgansiz, ipotekangiz bor, shunga o'xshagan narsa. Mana shu foizli qarzlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, unda siz juda ham katta qarzga kirib ketasiz. Chunki bu har bitta kechiktirilgan kuniga foiz yozib boradi. To'rtinchisi, siz yig'ib turgan pulingiz. Ya'ni siz xamaksiz. Bu ya'ni iqtisodiyot bitta tili bilan aytadigan bo'lsa, siz pulni yig'ib ishlatmaydigan bo'lsangiz, siz shunchaki xamaksiz. Ya'ni dengiz nima deydi? Cho'chqasi deyiladi bu narsa. Xamaksiz. Nimaga? Chunki siz pulni yig'yapsiz va ishlatmayapsiz. Natija nima? Yo'qotib qo'yishdan, balki bir nechta qo'rquvlaringiz bordir yoki kimgadir qarz bergandir, qaytarmagandir. Men bu narsani to'g'ri tushunaman. Lekin ishoning, hozirgi bitta yiliga inflyatsiya 24% dan oshib boryapti. Bu degani 1 million so'mingizga, misol uchun, bu yilda misol tariqasida 100 kilo kartoshka olsangiz, keyingi yilga siz 100 kilo emas, qancha 76 kilo kartoshka olishingiz mumkin. Yiliga 24% ga O'zbekistonda inflyatsiya bitta ko'tarilib boryapti. Ya'ni bu pulingizni bitta shunchaki bitta yig'ib o'tirishingiz bitta. Endi to'g'ri, yig'ishingiz ham o'zi asli katta narsa, lekin uni ishlatmasdan turib, to'g'ri ishlatmaydigan bo'lsangiz, ya'ni siz mana shu puliga yiliga 24% dan ko'proq bitta qo'shib bormasangiz, bu sizni katta qarzga olib kirib ketadi. Ya'ni siz yig'ib turgan pulingizni, ya'ni bu sarmoyaga tayyor bo'lgan summani siz ishlatmasangiz. Xo'p. To'rtinchi qadam. Topgan pulingizni qanchasi kimga ketadi? Ishoning, siz oyiga 100 million pul topsangiz ham, 1 million pul topsangiz ham, o'sha 1 million ham, 100 million ham hammasi sizniki emas. Men sizga hozir isbotlab beraman. Ya'ni tasavvur qiling. Mana siz 100 million oylik oldingiz yoki pul topdingiz. O'ylaysizki, shu 100 million meniki deb o'ylaysizmi? Hammasi sizniki deb o'ylaysizmi? Yo'q, bunaqa emas. Do'konga borasiz, oziq-ovqat olasiz. U pul kimniki? Do'konchiniki. Telefoningizga paynet qilasiz, ya'ni o'sha aloqa vositasini va uslugasini sotib olasiz. U pul kimniki? Aloqa vositasiniki. Biron joyga misol uchun borishingiz kerak, taksiga pul to'laysiz, o'sha joyga borasiz. Pul kimniki? Taksist puli. Yoki-da siz tishingiz og'rib qoldi, boshqa narsa bo'ldi, sog'lig'ingizga bironta xudo ko'rmasin shikast yetkazildi to'g'rog'i, siz borib turib shifoxonaga borib davolanyapsizmi, dori-darmon olyapsizmi? Kim puli? Shifokorning puli yoki-da aptekaning puli. Ya'ni siz topgan pulingiz hammasi sizniki emas ekan. Xo'sh, qancha pul o'zi asli sizniki? Shu haqida gaplashib o'tamiz. Siz topgan har oylik daromadingizdan 10% sizni haqqingiz hisoblanadi. Ya'ni siz o'sha pulni topgan insonniki. Ya'ni siz ota bo'lasizmi, ona bo'lasizmi, farzandmisiz yoki-da kimdir ukasimisiz, farqi yo'q. Necha pul topsangiz, mana shundan 10 dan biri sizni haqqingiz hisoblanadi. Tushunasizmi? Bu sizni haqiqiy o'zingizga tegishli bo'lgan pul. Qolgan bitta 20-30% doimiy qarzlarga. Agar bu qarzlar foizli bo'ladigan bo'lsa, ya'ni siz bankdan kredit olgan bo'lsangiz yoki-da qayerdandir bo'lab to'lashga pulli narsa olgan bo'lsangiz, misol uchun, unda 50% gacha siz topgan pulingizni bitta o'sha yerga sarflashingiz kerak. Birinchi navbatda do'stlar, bo'ladi shunaqa holatlar, men o'zim hayotimda bo'lgan. Juda ham ko'pchilikda qarz bo'lib ketganman. Ya'ni moliyaviy savodxonligimga qaramasdan turib, juda ko'pchilikda qarz bo'lib ketganman. Bo'lgan shunaqa holat. Birinchi navbatda nima qilganman deydigan bo'lsangiz, men hamma qarzlarimni qog'ozga tushirdim. Kimga qancha pul berishim kerak? Hammasini yozdim. Va shularning ichida kimni birinchi yopishni boshladim, bilasizmi? Birinchi navbatda banklarga yopishni boshladim. Chunki bu foiz tug'adi. Tushunyapsizmi? Siz uni yopmasangiz, qancha harakat qilsangiz ham bitta mana bu boshqa xarajatlarni yopa olmaysiz. Shuning uchun bitta topgan daromadimning 50%ni o'zimga ajratgan puldan men to'laganim yo'q. O'sha 10% to'laganim yo'q.
Mayli, boshqa joydan qisdim, kiyim-kechakdan qisdim, oziq-ovqatni sal bo'lsa qisdim, kommunal to'lovlardan qisdim. Lekin birinchi navbatda bankdan olgan qarzlarimni yopdim. Bank yopilgandan keyin o'sha kimdandir bitta insondan, do'stlarim, yaqinlarimdan qarz olgan bo'lsa, o'shalarga borib bitta-bitta ular bilan gaplashib turib, "Qara, men bilaman, sendan qarzim bor va keyin men oyma-oy men senga shuncha berib yuraman." Oyma-oy. Agar kimdir bitta tirashni boshlasa, iloji boricha unikini birinchi yopib turib, qolganlarga ozgina kutib turish haqida iltimoslar qilgan. Natijada 1 yil qolmasdan turib hammasini yopib yubordim. Ya'ni siz agar foizli bitta qarzlaringiz bo'ladigan bo'lsa, topib turgan daromadingiz 50% ni berib yuborishingiz kerak. Agar foizli bo'lmaydigan bo'lsa, 20 yoki 30% ni o'zi yetadi. Ya'ni biz 10% o'zimizga ajratyapmiz, 20-30% ni doimiy qarzlarga, agar foizli bo'lsa 50% ni sarflayapmiz, 7% bu kiyim-kechakka ketyapti. 7%. Ko'rinishimiz aytyapman-ku, birinchi navbatda muhim turadi. Shuning uchun biz 7% ni topib turgan pulni, misol uchun 1 million so'm pul topasizmi? 100 mingni o'zingizga, 300 mingni yoki 500 mingni bitta kimga ketyapti? O'sha qarzlarga, foizli qarzlarga yoki doimiy qarzlarga ketyapti. Bu kommunal to'lov, shunga o'xshagan narsalar, maktab puli, bog'chani puli, shunga o'xshagan narsalar bo'lishi mumkin. 7%. 7%. O'sha 70 ming so'm bo'ladi. Qancha bo'ladi? 70 ming so'm. O'sha bu bizning kiyim-kechagimizga ketyapti. Qolgan summa esa, ya'ni agar hozir bizda foizli qarzlar bo'lmaydigan bo'lsa, 30% doimiy qarzlar sarflab turgan bo'lsak, bizda 40%, 47%. Bizda 53% bitta qolyapti. Ya'ni bu degani 500, misol uchun endi 530 ming so'm bo'lishi mumkin. Shu 530 ming so'mni siz 3 ga bo'lib yuborasiz. Agar misol uchun oilada 3 kishi bo'ladigan bo'lsangiz, agar oilada misol uchun 10 kishi bo'ladigan bo'lsa, bu degani 10 ga bo'lib yuborasiz va har bittasiga misol uchun dadangizga, ayangizga, ukangizga, farzandingizga, ayolingizga, hammasiga bu pul, hamma xarajatlariga bu pul yetishi kerak bo'ladi. Tushunasizmi? Shunday yetishi kerak. O'zingizga haqni doim birinchi navbatda ajrating. O'zingizga haqni. Agar siz kunlik maosh oladigan bo'lsangiz, ya'ni siz misol uchun kuniga biron joyda ishlaysiz va sizga kunlik pul berishadi. Misol uchun kuniga 200 mingdan, 300 mingdan farqi yo'q. Kunlik berishyapti. O'sha kunlikda sirras bitta pulni olishingiz bilan, misol uchun 200 ming topadigan odam bitta bir oyda o'sha 10% ni, bir oyda emas, bir kunda 10% ni qancha ajratish kerak? O'sha 2000 so'mmi? Hech nima qilmaydi. O'sha 2000 so'mni olib qo'ying. Bankiga solib qo'ying, biron joyga qo'yib qo'ying. 2000 so'm yig'ilib turib millionlarga aylanadi. O'sha kuniga 2000 so'mni yig'ishingiz. Bu sizning haqqingiz. Birinchi navbatda o'zingizga haq to'lang. Agar o'zingizga haq to'lamaydigan bo'lsangiz, unda nima bo'ladi deb aytaymi? Unda nimaga yashab turganingiz haqida ko'p o'ylanishni boshlaysiz. Chunki siz topib turgan pulingiz hammasini pishtimi qolmayapsiz. Lekin siz birinchi navbatda o'zingizga to'laydigan bo'lsangiz, ham shu haq o'zimga qolib turib xursand, hech shu narsaga xursand bo'lib yurasiz. Xo'p. Katta xaridlarni biz qachon qilishimiz kerak? Menga hayotiy bitta dars, hayot bo'yicha dars beradigan ustozim menga shunaqangi narsa aytishganki, 6 oy qoidasini ishlat deyishgan. Ya'ni hayotingda katta xaridlar qilmoqchi bo'lsan, misol uchun avtomobil sotmoqchisan, uy sotmoqchisan yoki misol uchun chet elga chiqmoqchisan, aylangani. Mana shu xarajatini 6 oy davomida yopa olsang, shuni shu xarajatni qilgin. Ya'ni siz avtomobil sotmoqchisiz, misol uchun nima deylik, Malibu. Agar mana shu Malibu'ni pulini siz 6 oy mobaynida siz bitta o'zingizga ajratilgan puldan sarflab turib yopa olsangiz, unda Malibu oling. Ras ungacha chiqmayaptim. Ras bitta hozir Malibu'ni puli emas 6 oyda. Men yig'ib boradigan bo'lsam, Malibu emas, men Matiz olar ekanman. Siz unda sizning holatingiz Matizniki. Ishoning, hech kim o'zini boy ko'rsataman deb boy bo'lib ketmagan. Faqatgina minusga qarab ketgan. Ya'ni 6 oy qoidasini doim ishlating. Uyga nisbatan ham va boshqa xarajatlarga nisbatan ham. Nimaga deydigan bo'lsangiz, agar sizni bu xarajatlaringiz, ya'ni 6 oydan yillarga cho'zilib ketadigan bo'lsangiz, birinchi navbatda sizni har xil holat, hayotingizga har xil holatga ta'sir qilishi mumkin. Bir. Ikkinchi vaziyatda esa sizni motivatsiyangizni yo'qotadi. Ya'ni 6 oydan keyin yangi uyda mazasi ketadi. 6 oydan keyin yangi mashinani mazasi ketadi. 6 oydan keyin yangi telefonda ham mazasi ketadi. 6 oydan keyin siz bitta safarga chiqib kelganingiz yoki chet elga aylanib kelganingiz ham buni ham mazasi ketadi. U yog'iga o'sha sizda depressiya,
Qayerdan bordim, shunga o'xshagan har xil foizlar, shunga o'xshagan ko'p narsa ko'payib ketadi. Va ahamiyat bergan bo'lsangiz, bo'lib to'lash joylarda ham, men bo'lib to'lashni olmayman demayman. Oling, bu ham yaxshi narsa, bo'lib to'lash. 6 oyga juda ham kam foiz qo'yiladi. Ahamiyat bering shu narsaga. Shuning uchun eng yaxshisi 6 oy qoidasini ishlatish kerak. Xo'p. Kimga qancha pul berishimiz haqida gaplashib o'tdik. Keling, mana shu o'zingizga ajratadigan 10% ni biz qanaqangi taqsimlashimiz kerak? Ya'ni o'zi nimalarga ishlatsak bo'ladi? O'sha kuniga 2000 so'mdan yig'yapmizmi? Misol uchun oyiga bizga 1 million so'm qolyaptimi? O'sha narsani biz qanday ajratishimiz kerak? Nimalarga sarflashimiz kerak deydigan bo'lsangiz, biz 3 ta narsaga sarflashimiz mumkin o'zimizga ajratgan pulimizni. Birinchisi, agar siz Xudo ko'rsatmasin o'lib qoladigan bo'lsangiz, hammamiz boshimizda bor o'lim ham. O'lib qoladigan bo'lsangiz, sizni dafn marosimingizga ketadigan pul bo'ladi. O'sha 10% pul. Va albatta har bitta odam joni hammada issiq, qarz bo'lib qolishi albatta bu tabiiy narsa. Mabodo o'lib qolganingizdan keyin sizda albatta qarzlaringiz albatta qolib ketadigan bo'lsa, o'sha qarzlaringiz to'lashga sarflanadi. O'sha 10% pul. Doim albatta yig'ib borgan 10% pulingiz. Chunki hozirgi hayotda ishonasizmi, bu dunyoda 0 chiqib ketishi albatta hozir katta narsa bo'lib qoldi. O'lganingizdan keyin albatta odamlar albatta o'sha o'lib ham zarari tegdi degan gapni albatta o'sha qabrda yotganingizda eshitib xohlamasangiz, mana shu 10% pulni doim topib turgan oylik daromadingiz 10% pulni ajratib boring. Ikkinchisi, agar siz oilada yagona boquvchi bo'ladigan bo'lsangiz, ya'ni misol uchun siz ishlaysiz, deylik, o'g'lingiz o'qiydi, qizingiz ham o'qiydi, ayolingiz uyda o'tiradi, ota-onangiz ular ham pensioner. Yagona boquvchisizmi? Demak, sizni sog'lig'ingiz qolgan oila a'zolaringiz sog'lig'idan-da ustun turadi. Nimaga? deydigan bo'lsangiz, ayni qanday bu gapni aytishingiz mumkin deyishingiz mumkin. Mana boshida bu narsani qabul qilish menga qiyin bo'lgan. Lekin men bitta hisob-kitob qildim va mantiqan o'ylaydigan bo'lsam, men kasal bo'lib qoladigan bo'lsam, meni ukamni kontraktni hech kim to'la olmaydi, qizimni kontraktni hech kim to'la olmaydi, xarajatlarni hech kim qoplab bera olmaydi. Ayolim bitta men oziq-ovqat olib kelib bera olmaydigan bo'lsam, unda nima deydi? Ovqat tayyorlanmaydi, ota-onam och qolishadi yoki qarovsiz qolib ketishlari mumkin. Shuning uchun men topib turgan pulimni 10% ni sog'lig'imga biror nima bo'lib qoladigan bo'lsa, sog'lig'imga ishlatishim kerak ekan. Bu. Uchinchisi, nimaga sarflashimiz kerak deydigan bo'lsangiz, biz bu pulni yana ko'paytirish maqsadida biz sarflashimiz kerak. Ya'ni bu biznesga, sarmoyalarga, investitsiyalarga yoki albatta bizga foyda olib keladigan narsalarga sarmoya kiritishimiz mumkin ekan. Bu ta'limga ham bo'lishi mumkin. Juda ko'pchilik mana hozir 2025-yil, 2026-yilda O'zbekistonda trading sohasi juda ham rivojlanib ketdi, bilasizmi? Juda ko'pchilik albatta kuydi, xonavayron bo'ldi yoki o'sha trading orqasida juda ko'p oilalar ham albatta buzilib ketdi. Sababi nima bilasizmi? Chunki ular topgan pulini hammasini tradingga pulini tiqib yuborishdi. Tasavvur qiling. Siz trading sohasiga qiziqdingiz, farqi yo'q. Kriptovalyuta bo'ladimi, forex savdo bo'ladimi? Farqi yo'q. Oylik maosh oldingiz. Oylik maosh oldingiz, ya'ni o'sha misol uchun 10 million so'm oldingiz. Bo'ldi, men hozir xayolingizda endi. Chunki tradingda albatta tajriba, sizga tradingda foyda olib keladigan narsa bu tajriba bilan albatta bilim bo'ladi. Hech qanaqangi bilim yo'q, tajribasi yo'q odam 10 million so'mni albatta depozit qiladi birjaga. Nima qiladi? Hozir men million qo'raman, 200 million qo'raman, xarajatlarni qo'raman, qarzlarni qo'raman. Natijada u har bitta minusni bir nimaga baholashni boshlaydi. Misol uchun 10 million so'mni $1000 deb tasavvur qilaylik. To'g'ri kurs bo'yicha to'g'ri kelmaydi, lekin $1000 deb tasavvur qilaylik. $100 minus qildi o'sha odam. Bo'ldi. Miyada nima o'tdi? Farzandimni bog'chasiga beradigan pulni minus qildim deydi. Ikkinchisi minus. Yana $100 minus bo'ldi. Telefonimni oylik to'lovini berib yuborsam bo'ladi. Natijada keyingi albatta ochadigan savdosi mana shu $200 ni qoplab turib, yana bir $400 foyda olib keladigan narsani qidirishni boshlaydi. Natijada yana katta minuslarga olib keladi bu narsa. Nima bo'ladi? $400 minus. Ijara haqqim ketdi deydi.
ijaraga. O'zi ijara turadi odam. Ijaraga berib olgan pul minus qoladi. Yana minus qiladi. $200 yana kommunal to'lovlar ketdi, oziq-ovqatga pul qoldi xolos. O'sha pulni chiqaradi. Natijada bir oy bolalar maktabga bormaydi. Uysiz qolib ketadi. Ha? Nima desam ekan? Oziq-ovqatga pul qoldi xolos. Svet o'chiq, ayoli bilan urushgan, boshqa narsa qilgan, qattan shu treyzingga kirdim degan narsani bergan va albatta sog'lom ayol bu erini bitta mas'uliyatsizligini ko'rib turib, albatta u bilan urushadi, natijada har xil gaplar bo'lib turib, bitta oila buzilib ketishiga olib keladi. Men bu gapim bilan treyzingga kirmay bu narsa yovuz shunga o'xshagan narsa demoqchi emasman. Shunchaki to'g'ri pul kirgizing, hamma pulingizni kirgizmang. Hech kim sizga должен emas, ya'ni majbur emas. Treyz o'sha kriptovalyutalar ham, aksiyalar ham sizga majbur emas foyda olib kelishga. Qancha pul sarflaysiz bu narsaga deydigan bo'lsangiz, siz bu sarmoyalaringizga o'sha 10%ni sarflaysiz. Oyiga $1000 pul topasizmi? Demak, siz treyzingga kirishingiz bo'lgan summa bu $100. Oyiga bitta siz qancha? Misol uchun, $10,000 pul topasizmi? Siz sarmoya kirgizishingiz mumkin bo'lgan summa bu $1000. 5000 emas, 6000 emas, $7000 emas. Hattoki bitta pul qoladigan bo'lsa ham, misol uchun siz doimiy bitta ishlab borasiz, va sizda qanaqadir bo'lsa fermerligingiz bor, agrotingiz bor, ya'ni yeb ichishingizda muammongiz yo'q. Oyiga $10,000 pul topasiz, lekin sizda o'sha xarajatlaringizdan-da ko'proq bitta pul qolyaptimi? Shunda shu vaziyatda ham siz 10%, ya'ni o'sha $1000 sarmoya kirgizishingiz kerak. Bundan oshig'i emas. Bundan oshig'i adolatsizlik bo'lib qoladi. Xo'p. Mana biz kim qancha pul olishini, sarmoyani nima qilish kerakligini gaplashib o'tdik. Xo'p. Mana men sizga sarmoya kirgizishingizda yoki mana shu 10% pulda qayerga sarmoya kirgizishni bilmay turgan bo'lsangiz, tasavvur qiling, siz shunaqangi ishda ishlaysiz, ya'ni siz bitta alohida mana shu ishingizga mas'uliyatli bo'lmasangiz, boshqa odamlarning hayotiga ta'sir qilishi mumkin. Ya'ni siz asosiy ishingizni chalg'imasligingiz kerak. Bu qanaqa ishlar bo'lishi mumkin? Siz misol uchun ichki ishlarda ishlaysiz. Ya'ni siz qo'shimcha qattiq ishlashingiz bu sizning asosiy ishingizga ta'sir qiladi va asosiy ishingiz juda ham mas'uliyatli ish. Yoki siz aeroportda siz uchuvchisiz. Albatta siz boshqa qayerdir joyda qo'shimcha ish qilib turib ishlashingiz bu odamlarning hayotiga ta'sir qiladi. Mana shunaqangi ishda ishlaydigan bo'lsangiz yoki umuman sarmoya kirgizishga qo'rqib turgan bo'lsangiz, men sizga hozir $300,000 sarflagan proyektimni ko'rsatib beraman. Ya'ni O'stokin sun'iy intellekt. Bu sun'iy intellekt bepul versiyasi hozirda 4000 ga yaqin odam bu sun'iy intellektdan har kuni foydalanib keladi. Bu sun'iy intellekt nima qiladi deydigan bo'lsangiz, bilamiz, hozirda ChatGPT shunga o'xshagan narsalar juda ham ko'payib ketdi va shu aynan sun'iy ong orqali odamlar o'z hayotini yaxshilab boryapti. Ya'ni maslahatlar so'rashyapti yoki bir o'z bilmagan narsalarga ega bo'lishyapti. Xo'p, hech qaysi sun'iy intellekt o'zi siz bilgan ChatGPT shunga o'xshagan narsalar ular moliyaviy maslahat bermaydi. Lekin men $300,000 pul sarfladim va men 2 yil vaqtim ketdi. Bu narsa kecha chiqib qolgan narsa emas va mana shu sun'iy intellektni yaratdim. Ya'ni bu sizga kriptovalyuta olamida moliyaviy maslahatlar berib boradi. Misol uchun mana LS degan tangani tashlagan. Sotib olish zonasi, ya'ni sotib olish narxi 12 sentdan sotib olasiz va uni sotadigan narxingiz misol uchun 13 sentdan, 13,5 sentdan, 14 sentdan sotasiz va uni natijasi 1-2 kun ichida bo'ladi. O'sha 10% pulingizni qayerga sarmoya kirgizishni bilmay turgan bo'lsangiz, mana sun'iy intellektda bitta signalga sarmoya qiling. Bu yerda bepul signallar berib boriladi. Ya'ni bepul signallar nisbatan kamroq. Agar sizga ko'proq bitta signallar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana shu tariflari bilan siz tanishib chiqishingiz mumkin. Ya'ni kuniga ko'proq signal beradi. Ya'ni siz doimiy ishlab turishingiz mumkin bo'lgan signallar berib boradi. Misol uchun siz ishda bo'ladigan bo'lsangiz, ayolingizga mana shu kanal ulab beradigan bo'lsangiz, mana bu xotin $100 mana shu signallar kiradi. Shularni sotib olganda mana sotgan. Hammasini misol uchun biz bu yerda ko'rsatib boramiz. Agar siz mana shu sun'iy intellektda ko'proq signallarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda bizni administratorimizning havolasi qoldirilgan. Bemalol shu havoladan o'tib turib administratorga sun'iy intellekt tariflari yoki qanaqangi bo'ladi, qanday qilib siz birja, ya'ni o'sha siz birja orqali savdo qilasiz, o'sha birjaga
qanday qilib turib pul to'ldirasiz, pul chiqarasiz, qonuniymi? Albatta biz qonun tarafdori, hech qachon qonunni buzmaslikka harakat qilganmiz. Qonuniymi? Barcha savollaringizga javob olishingiz mumkin. Aynan mana shu administrator orqali. Xo'sh, moliyaviy savodxonlik bo'yicha darsimiz yakunlandi. Agarda kimgadir qanday qilib men katta qarzdan chiqib ketganligim haqida kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, izohlarga o'z fikringizni yozib qoldiring va sun'iy bo'yicha albatta bepul versiyasidan foydalanib ko'ring bemalol, chunki bu seminar mutlaqo bepul. Havolasini ham yozib qoldiraman. Agar sizga pulli versiyasi, ya'ni ko'proq signallari va bir kun ichida natija qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol mana shu Ustoken adminga murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa like va menga obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, sizni qiziqtirgan va sizni o'ylantirib turgan savollarga hammasiga javob berib chiqamiz.